Xudo xohlasa, inang plyonkalarimiz, bir taraflama plyonkalarimizni bozorda yo'q baho qo'yib beramiz, 4000 so'mdan. Keyin 5000 so'mdan tapishlarni ishtallari keldi. 5000 so'm. Saylaganingiz 5000 so'm XB tapishlarni variant. XB variant. Yana ham yangilik. Bular oyliqlara futbolka, shortiklar 10 ming so'mdan. Saylaganingiz shortikmi har bular? xil futbolka, shortik, shortiki bilan 10 ming so'm. 10 ming so'mdan oyliqlara bo'ladi. Bu xattarimizning 15 ming so'mdan saylaganingiz. Bular 35 minglik. Urganch dehqon bozorindamiz. 9 etaj metraj bozor tarafdan to'g'ri yurib kelsangiz, shu yo'lakcha bilan ina shu yerda chap tarafimizda детский kiyimlarni sotadi ekanlar. Bu yon tarafimizdan keladigan bo'lsak, 5 blokni orqa tomoni hisoblanadi. O'rta darvozadan kirib kelsangiz, сразу chap tarafga qarab burilsangiz, ina bunda issiq non bo'ladi. Issiq nonni to'g'risi desadan bo'ladi. Sal baraka yursalaringiz, ina shu yerda bizada детский kiyimlarni bozorchasi bo'ladi ekan. Hozir shu yerdan hamma vajlarni narx navolari bilan sizlarni tanishtirib o'tamiz. Assalomu alaykum, yaxshimisiz? Yaxshi yuribmisiz? Yaxshi, Shahlo? rahmat. Sog'liqlaringiz Yaxshi yaxshimi? keldingizmi? Ava. Yaxshi. Qani endi bizlar shu tapishlarni vajlaridan boshlab tushuntirib berib boshlasangiz narx navolarini. Xudo xohlasa, inang plyonkalarimiz, bir taraflama plyonkalarimizni bozorda yo'q baho qo'yib beramiz, 4000 so'mdan. Bu ikki taraflamasi ikkisi 15 mingdan. Inang ikki taraflama ishlataverasiz. Ana bolajonlaringiz. Bolajonlar uchun bu bergisi bir taraflamasini 4000 so'mdan beraman. Instagram, YouTube'dan ko'rib kelganlara hammasini 4000 so'mdan beraman. Shortiklarimizni ikkisini 15 mingdan qo'yib berdim sizni подписчик laringiz uchun. Shularni hammasini Hammasini. ikkisi 15 ming so'mdan. Ava. Xibola. Materiali xibi. Ulli kichisi hammasi. Yine ularning turlarini ko'rsatyapman. Chiroyli, har xil вид da, ham desa har xil ranglarda, razmerlar ham har xil bo'ladi ekan. Keyin 5000 so'mdan tapishlarni ishtallari keldi. 5000 so'm. Saylaganingiz 5000 so'm XB tapishlarni variant. XB variant. Tug'ilgandan gizadon kattaroqi. Keyin qo'shshay shapkachalarimiz keldi. 8000 so'm. Sizni ko'rib kuzatib kelganlara ikkisini 15 mingdan beraman. Ining, qo'shshay qizlarimizga. Ne degan xush. Oyliqdan 1 yoshgacha bor razmeri. Qizil shapkachani, shapkasini o'xshab turadi ekan. Qizil shapkachanikina o'xshab turadi, ining. Yana ham yangilik. Bular oyliqlara futbolka, shortiklar 10 ming so'mdan. Saylaganingiz shortikmi har bular? xil futbolka, shortik, shortiki bilan 10 ming so'm. 10 ming so'mdan oyliqlara bo'ladi. Maykalarimizni ko'rsatganmiz, eng. Avang, maykalarimizni ko'rsatganmiz. Bunda nelari, pletlari. Bular 15 mingdan sotib turibman. Sizni obunachilaringizga 10 ming so'mdan beraman. 35 ming so'mdan har xil цвет lari bor, ining. Xohlagan цвет ingiz, o'g'il bola, qiz bola. Bular hamma komplekt цвет idan, axiri? Komplekt, olti narsali, ichki kiyim, ustki kiyimi, to'ppi qo'lliq hamma narsasi bor. Sizni подписчик laringizga 33 mingdan beraman. Носки larimiz 15 mingdan, Qara, кукла. takalarimiz ham 15 mingdan saylaganingiz. 15 ming so'mdanmi bular? Avang. Keyin bu yer tarafda ishtonlari bor ekan, eng ulug'roq Avang. yoshdagilar. Bir yoshlarni Qarang, XB ishtonlarimiz 12 mingdan beramiz. Ina bu lassenalarni подписчик laringizga 8 ming so'mdan beramiz. Bular shortiklar 10 ming so'mdan. Shular 10 ming so'mdan. Avang. Одеял larimiz 50 ming so'mdan sotib turibmiz. Sizni ko'rib kelgan, kuzatib kelgan, подписка, layk bosganlarga 40 ming so'm etib beraman. Bularimiz 70 mingdan. Bergilari 60 mingdan, 25 mingdan, inabim 40 mingdan. Одеял larim. Bular 65, 60 beramiz. Bu xattarimizning 15 ming so'mdan saylaganingiz. Bular 35 minglik. Bu yon tarafda futbolkalarimiz bor. 15 ming so'mdan beramiz futbolkalarni. Bu futbolka, shortiklar ham 15 ming so'mdan sizni подписчик laringizga. Keyin mayka shortiklarimiz keldi. 20 ming so'mdan sotib turibmiz. Sizni подписчик laringizga 15 mingdan beraman. Oho. Aksiyasini nalaringizga, подписчик laringizga bergilarni 45 mingdan sotib turibman. Sizni подписчик laringizga 40 ming so'mdan beraman. Futbolka, shortik, materiali турецкий xibi. Yaxshi narsa. Ina buni 15 ming so'm aytib beraman. Futbolka, shortik. Sizni подписчик laringizga bor. Yana har xil расцветка lari bor ekan. Расцветка lari ko'p. Bu futbolkalarimizni 8 ming so'm aytib qo'yaman siznikilar uchun. Futbolkani o'zi axir bular. Futbolkani o'zi inang. Allo yozuvli futbolkani o'zi. Keyin bu yon xatarimiz 35 ming so'mdan. Bu xatlarimiz ham shu bahodan. Bu xatlarimiz 45 ming. Sizni nalaringizga, подписчик laringizga 40 ming so'mdan. Qizlar uchun eng bular. Qizlar uchun. Bular ham 2-3 futbolka, yosh. Shortik eng. Avang. Futbolka, shortik, shortik, yubka deng bo'lib turadi, xo'shay bo'lib. Xo'shay bo'lib turadi ekan, yubka deng bo'lib. Buni har xil расцветка lari bor yana. Bu xatlarimizdagilar 40 ming so'm, sizni подписчик laringizga 35 ming so'm. Bu go'ynak axir, Go'ynak, Nasi yubka. bilan pasti bilan, ha. Avang, go'ynak, yubka bular. Bu usti pasti. Bularimiz ham shu bahodan. Keyin bunda xo'shayning роддом dan olib chiqmaqa bolalarni kostyum shimlari, gelin go'ynaklari, qizchalarni. Bularni hammasini 50 ming so'm etib beraman sizni подписчик laringizga. Shahzoda bilan malikalarni chiqararsizlar роддом lardan. Hova, xudo xohlasa. Kelaveringlar. Piyanimiz ham shuni piyan ayt. Keyin bunda yana ham yangiliklarimiz kelgan 35 ming so'mdan, sizni подписчик laringizga buni ham 30 etib beraman. Keyin bularning 30 ming so'mdan, go'ynaklarimiz 40 ming so'm. 30 mingdan beraman sizni подписчик laringizga. Gelin go'ynaklaringiz necha so'm? 20 ming so'mdan. Ana, shok narxlarda gelin go'ynaklarim.